Alaykum aziz do'stlar, omonmisizlar. Ushbu shogirdim Qirg'izistondan Islombek bo'lishadi. Ukamiz shogird tushganlarga qancha bo'ldi kilo? Rosa 1 oy bo'ldi. Akademiyamizda tasodiflar ko'p. Ukamiz sochni shunaqa olishadiki, mendan ham zo'r olishadi. Men bunga javob beraman. Malaka oshishga kelishgan, ishlarini ko'rdim. Va akademiyam tasodif bo'ldiki, mana bir mijozim bor. U inson Amerikalarda, Yevropalarda mana shunday burun jag sohasini operatsiya qilishadi. Ukamiz sochlarini olib turganda oldinda bo'lishni ko'rsatdim. Aka shu ukamizni operatsiya qilsak bo'ladimi desam, bo'ladi deydi. 3 marta operatsiya qilamiz va to'g'ri holatga keltiramiz deydi. Va men bu videodan maqsad sizlardan yordam so'ramoqchi emasman. O'z hisobimdan savob umidda qildirib beraman operatsiyani. Va shu video 1 minutda like, 1 minutda komment yozsa operatsiya qilganimni ko'rsataman. Va shu bilan birga ukamiz men bilan zalga chiqadi. O'zim yonida olib qolaman va oxirigacha ko'rsatib boraman, paddeshga qilaman. Ukamizni qani kim nechta like bosar ekan, nechta komment bosar ekan. Demak, bu videodan maqsad birodar yordam so'rab uni qilish emas, balki bizni paddeshga qilib, axlatimizni oshirib berish. Ya'ni o'zimizning hisobimizdan, o'zimizni topayotgan rizqimizdan operatsiya qildiramiz. Bunday savobli ishlarni juda ko'p qilamiz va bir ko'rsatishga qaror qildik. Siz rozimisiz, Islomjon? O'zingiz qarshimansiz shu videoni qo'yishimdan? Yo'q, qarshiman. 1 minutda like bo'ladi. Sizga ham podpiska qilib qo'yaman, sizga podpiska bosishadi. Ya'ni podpiska bosinglar, kollaboratsiya qilamiz Islomjon bilan. Mana shunday kasb hunar egalarini podpiska qilsangiz zo'r bo'ladi. Ya'ni qo'llab-quvvatlashimiz kerak. Men ukamiz xudo xohlasa semirib, baqvat bo'lib operatsiyadan kachoy bo'lib, eng asosiysi butun umr eslab yurishadi. Ustozimdan mana shu odamlarda shu yaxshilik qolgan. Yaqinda uylanadi, xudo xohlasa katta bo'lib, chiroyli bola bo'lib Qirg'izistonga borishadi inshaalloh. Ota-onangiz undan xursand bo'lishadi. Dushanba kuni ota-onalarni, tog'alarni chaqirganmiz. Shu dushanba ertaga. Va shu bilan birga doktorga boramiz inshaalloh va kelasi hafta operatsiyani boshlaymiz. Qani bir haftada 1 million like va 1 million kommentariy bo'larmikin va Islomjonga nechta podpiska bosilarmikin? Qani atvetga qilaman. Qani do'stlar, qo'llab-quvvatlaymiz. Barchangizdan Alloh rozi bo'lsin. Rahmat sizga Islomjon.